Assalomu alaykum, qadrdonlar. PUBG o'ynab, vaqtini behuda o'tkazayotganlar. Mana sizlarga imkoniyat. Turnirlarda qatnashing va pul mukofotini yutib oling va sizlarga plyus tanlash imkoniyatini ham beradi va mashhurlikka yetaklaydi. Turnirlar stream bilan bo'lib o'tadi va eng qizig'i, официальный turnir. Turnirga ro'yxatdan o'tasiz. Hech qanaqa sizdan pul mul so'ralmaydi. Ro'yxatdan o'tasiz va turnirlarda qatnashing. Turnirda qatnashish juda ham oson. Sizlarni Telegram kanalida barcha batafsil tushuntirilib boriladi. Telegram kanalga obuna bo'ling. Telegram kanaldan bemalol ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Hammaga omad. Siz ham shunday официальный katta-katta turnirlarda qatnashmoqchimisiz? Tez Telegram kanal orqali ro'yxatdan o'ting. Turnirda qatnashish mutlaqo bepul. O'z mahoratingizni ko'rsating. Tez ro'yxatdan o'ting. Joylar kam qoldi va har kuni bo'lib o'tadigan turnirlarda qatnashing va pul mukofotini yutib oling. Turnir PUBG Mobile tomonidan kafolatlangan. Tez Telegram kanal orqali ro'yxatdan o'ting.